O'zbekiston o'z fuqarolari uchun chegaralarni ochish kerak, chunki chegaralarni yopiqligi O'zbekistonga qaytishga odamlarni majbur qilayotgan sabablarni yoki omillarni bartaraf qilgani yo'q va shu bilan birgalikda o'zbekistonliklarni uyga qaytishga bo'lgan xohishiga, istagiga ta'sir qilgani yo'q. Aksincha, balki qaysidir ma'noda vaziyatni chigallashtirib, murakkablashtirib ham boryapti. Chunki, misol uchun, chegaralarga borib to'planib turishlar, aeroportlarga borib to'planib turishlar, elchixonalarni oldida e'tiroz bildirib, norozilik bildirib to'planib qolishlar, bularni barchasi aksincha kasallikni rivojlantirishga yoki bo'lmasam keng ko'lamda tarqalib ketishiga sabab bo'lyapti. Shuning uchun chegaralarni ochib, o'zbekistonliklarni uyga qaytishiga sharoit yaratib berish aslida eng to'g'ri variant bo'lar edi. Chunki o'zbekistonliklarni Rossiyada qola olmayotganliklariga eng katta sabab va omil bu ishsizlik hisoblanadi. To ishsizlik bartaraf bo'lmaguncha o'zbekistonliklar uyga qaytish fikridan qaytmaydi. Ishsizlikni esa 80 ming odamni yoki 100 ming odamni birdaniga ishga joylab bo'lmaydi. Shuning uchun ham o'zbekistonliklarni uyga qaytishiga sharoit yaratib berish kerak. Chunki birdaniga 80 ming odamni turar joy bilan, oziq-ovqat bilan Rossiyani o'zida ta'minlab turishdan ko'ra, xuddi shu sharoitlarni O'zbekistonda yaratib berish davlat uchun arzonroq va samaraliroq tashkillansa bo'lardi. O'zbekistonliklar ortga qaytishsa, kasallik ko'payadimi? Hozir o'zbekistonliklarni qaytmayotgani kasallik soniga ta'sir qilayotgan bo'lsa, bu odamlar baribir o'zbekistonliklar bir oydan keyinmi, ikki oydan keyinmi, bir yildan keyinmi baribir uyga qaytadigan odamlar. Hozir davolanmayotganliklarning asosiy sababi ishsizlik va to ishsizlik bartaraf bo'lmaguncha mehnat muhojirlari sog'ligiga yetarlicha e'tibor qarata olmaydi. Chunki sog'ligiga e'tibor qaratish uchun birinchi navbatda turar joylari bo'lishi kerak. Turar joylardan tashqari yeb ichadigan oziq-ovqatlari bo'lishi kerak va shu sog'liq e'tibor bera oladigan sharoitlari bo'lishi kerak. Agar ishsizlik bartaraf bo'lmasa, ular hech qaysi bir mehnat muhojirining turar joyi yo'q bo'ladi, oziq-ovqatni ta'minlashga sharoiti yo'q bo'ladi, imkoni yo'q bo'ladi va shu bilan birgalikda mehnat muhojiri o'ziga hech qanday sharoit yarata olmaydi. Shuning uchun mehnat muhojirlar davolanmay qolaveradi, chegaralarda yuraveradi, kasallik rivojlanib boraveradi. Baribir 3 oydan keyin chegara ochilsa, xuddi shu odamlar qaytib kelib, yana xuddi shunday kasallikka qarshi kurashishga to'g'ri kelaveradi. Shuning uchun hozir chegaralarni yopiqligi kasallikni, ya'ni mehnat muhojirlarini davolab qo'ygani yo'q, ularni aksincha kasalliklarni keng tarqalishi, rivojlanishiga qanaqadir bir zamin yaratib beryapti. Shuning uchun eng to'g'ri variant hozir chegaralarni qanday qilib tezroq ochsak-u, ochganda ham epidemiologik holatni nazoratini ushlab turib olsak, samarali ravishda chegaralarni ochib, bosqichma-bosqich ravishda ochgan holda insonlarning sog'ligini saqlab qola olsak degan yo'nalishda fikrlash kerak, chunki chegaralarni yopiq saqlash muammoning yechimi emas. O'zbekistonliklar ortga qaytishsa, karantin muammo bo'ladimi? Karantinda shuncha odamni olib o'tirishni o'zini keragi ham yo'q, chunki misol uchun chegaradan kirib kelayotganlarning hammasi kasal emas, orasida sog'lari ham bor. Sog'larini uylariga karantinga jo'natish to'g'ri variant bo'lardi. Og'ir holdagilarni shifoxonalarga yotqizilsa, yengilroq ahvoldagilarni shifokorlar nazoratida uyiga karantinga qo'yilsa, shu hududiy poliklinikalardagi shifokorlarni, hamshiralarni, tibbiyot xizmatchilarini jalb qilgan holda uyiga karantinga qo'yilsa, o'z hisobidan shu to'g'riroq variant bo'lardi. Ya'ni hamma kelganlarni yoppasiga karantinga olish shart emas, chunki misol uchun rivojlangan davlatlarni karantinga olish chora-tadbirlarini ko'rsak ham, kirib kelganlarni barchasini to'g'ri davlat hisobidan karantinga olish chorasi ko'rilmaganini ko'rib turibmiz. Ya'ni O'zbekistondan tashqari menimcha hech qaysi davlat birdaniga kirib kelganlarni hammasini o'z hisobidan karantinga joylagani yo'q. Shunchaki odamlarga o'zini mas'uliyatini karantinda rioya qilib o'tirishlari kerakligi haqida tushuntirish ishlarini ko'proq va yaxshiroq olib borish kerak. Protokollar tuzib, misol uchun huquqbuzarlik sifatida ko'rilsa, qanaqa choralar, jarimalar, javobgarliklar tortilishini ham tushuntirib o'tish kerak. Shunda odamlarni o'zi mas'uliyatni his qilgan holda uyda karantinda o'tirishadi. O'zbekistonliklar ortga qaytishsa, ishsizlar ko'payadimi? Haqiqatan ham mehnat muhojirlari borsa, ularni tayyor ish o'rinlari kutib turmayotganini muhojirlarni o'zi ham biladi va aksariyat mehnat muhojirlari bilan muloqoti, bir kunda 50 dan ortiq mehnat muhojiri bilan muloqotda bo'laman va aytmoqchi bo'layotganim, ishsizlik muammosi tufayli ular Rossiyadan ketishmoqchi. O'zbekistonda bo'lsa, to inqiroz tugaguncha, pandemiya tugaguncha, dunyodagi iqtisodiy sharoit yaxshilanguncha uyda qolishmoqchi xolos. Bu bilan aytmoqchi bo'lganim, o'zbekistonliklar uyga vaqtinchalik qaytyapti.
va mana shu inqiroz davrini qarzlarsiz yoki bo'lmasam qanaqadir moliyaviy og'ir ahvolga tushib qolmasdan sog'liklarini ham iloji boricha ehtiyot qilgan holda o'zlarini uylarida bemalol o'tkazib olish uchungina uyga vaqtinchalikka qaytishyapti. To mana shu inqiroz o'ziga kelib olmaguncha, dunyodagi holat yoki hech bo'lmasa Rossiyaning o'zidagi holati yaxshilanmaguncha uyda o'tirib turishmoqchi, uyda vaqt o'tkazishmoqchi xolos. Qachon Rossiyada sharoit yaxshi bo'lsa, bu mehnat muhojirlarining barchasi yana Rossiyaga misol uchun ishga qaytmoqchi. Shuning uchun ishsizlik muammosi bilan mehnat muhojirlarini qandaydir o'rtasidagi ishsizlik muammosi bilan mehnat muhojirlari uyga kelib qanaqadir bir katta tafovut yaratilishi yoki masalan katta muammolar yaralishiga jiddiy qaramagan bo'lardim. So'rovnomalarim natijasiga ko'ra migrantlar pandemiya tugab, iqtisodiy ahvol yaxshilansa, yana ishlashga qaytishmoqchi. Shuning uchun ishsizlik deb vahima qilish noto'g'ri. O'zbekistonliklar ortga qaytishsa, jinoyatchilik ortadimi? To'g'risi, shu karantin boshlanganda Rossiyaning taqdir hazilini qarangki, kinoya sifatida aytayapman albatta. Rossiya Federatsiyasining o'zidagi ba'zi bir ekspertlar aynan migrantlar vahshiylashib ketadi. Ishsizlik muammosidan Rossiya fuqarolariga nisbatan jinoyatlar ko'payadi va hokazo degan vahimalar boshlangandi, lekin karantin boshlanib, pandemiya oqibatlarida mehnat muhojirlari qancha jabr ko'rgan bo'lsa ham, aksincha mehnat muhojirlarining orasida jinoyatchilik ko'rsatkichlari pasayganini rasmiy statistikada ham ko'rib turibmiz. Shuning uchun odamlarni mehnat muhojirlari jinoyatchi emas, ular oddiy odamlar, mehnatkash odamlar. Ularni jinoyatchilikda oldindan ayblab, ayblik prezumpsiyasini ham buzgan holatda ularni insoniy qanaqadir huquqlarini, fuqarolik huquqlarini cheklash noto'g'ri bo'lardi, chunki ularni jinoyatchilikda oldindan ayblash xuddi odam tug'ilmasin, odamlar tug'ilsa katta bo'lib baribir bir kun kelib jinoyatchi bo'ladi degan bir qanaqadir absurd pozitsiyaga o'xshayapti. Shuning uchun bunaqa pozitsiya, ya'ni bu argument noxolis, noto'g'ri va umuman adekvat odamning pozitsiyasi emas. Bunga rasmiy statistika, ya'ni Rossiya Federatsiyasidagi mehnat muhojirlari o'rtasidagi jinoyatchilikni pasaygani haqidagi rasmiy statistika ham yaqqol misol, yaqqol dalil. Chegaralar ochilmagan taqdirda nima bo'ladi? Agar chegaralar ochilmasa, birinchidan mana shu O'zbekiston fuqarolari uyga qaytish maqsadida chegaralarda to'planib turishlari, ishsizlik muammosi bartaraf bo'lmaguncha baribir uyga qaytish harakatida bo'lishlari davom etaveradi, chegaradagi odamlar soni ko'payaveradi, e'tiroz bildirgan aeroportdagi odamlar soni ko'payaveradi va bu oxir-oqibat tartibsizliklarga aylanishi